Ijtimoiy tarmoqlarda keng muhokamalarga sabab bo'layotgan mavzuga e'tiboringizni qaratsak, O'zbekistonda hayvonlarga pasport beriladi va buning uchun to'lov undiriladi degan xabar shov-shuvga aylandi. Gap hayvonlarning egalaridan identifikatsiya qilish xizmatlari uchun undiriladigan to'lovlar miqdori va shartlari to'g'risidagi nizom haqida ketmoqda. Aslida uy hayvonlarga pasport kerakmi? Nima uchun bunga ehtiyoj tug'ildi? Shu kabi savollarga javob berish, tushunmovchiliklarga oydinlik kiritish maqsadida Adliya vazirligi mas'ul xodimi G'aybulla Primov studiyamizga taklif etdik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Rahmat. Avvalo veterinariya pasport haqida tushuntirib bersangiz va u hayvonlarga nima uchun kerak? Veterinariya pasporti bu aynan o'sha hayvonlarga nisbatan birinchi navbatda identifikatsiya qilish, ikkinchi holatda uni egaligini tasdiqlash, ya'ni kimga tegishliligini, uchinchi holatda ushbu hayvonlarga qanaqa profilaktik chora-tadbirlar ko'ringan, emlanganmi yoki biror bir vaksina olganmi yo'qmi, xuddi shu narsani tasdiqlovchi hujjat. Nima uchun pasport? Barcha davlatlarda ushbu hayvonlarda pasport bor. Biz ham erta bir kun eksportga chiqishimiz uchun biz ham aynan hayvonlarimizga pasport joriy qilishimiz va bu tegishli ravishda boshqa davlatlarda ham bu pasport deb yuritiladi. Turkiya ham, Belarusiya ham olaylik, barcha davlatlar, rivojlangan davlatlarda bu hayvonlarning o'ziga tegishli pasporti bo'lib, unda butun bir shu hayvonning tarixi jamlangan bo'ladi. Hayvonlarga pasport olish qanchalik majburiy va yana bir savol, har bir bosh qoramolga alohidadan pasport joriy etilganmi? Demak, bu hayvonlarga pasport berish Vazirlar Mahkamasining 2017-yil 22-sentyabrdagi demak qarori bilan belgilangan edi va nima uchun endi bu bugungi kunga kelib maydonga chiqdi, bu masala ko'tarildi? Nima uchun 2017-yilda bo'lsa, 2019-yilga sababiki, o'sha davrda bu qarorda nazarda tutilgan ediki, tegishli to'lovlar undirilishi mumkinligi, ya'ni veterinar xizmatini ko'rsatganlik uchun. Endi bu yerda Vazirlar Mahkamasining qarori ham normativ huquqiy hujjat hisoblanadi va u barcha uchun bajarilishi majburiy bo'ladi. Demak, biz hayvonlarni tegishli ravishda identifikatsiya qilishimiz, ya'ni pasport berishimiz bugungi kunda majburiy hisoblanadi va buni bajarmaganlik tegishli veterinariya qoidalarini buzish bo'yicha tegishli ma'muriy javobgarlikka sabab bo'lishi mumkin. Har bir boshga alohida beriladimi, yo'qmi degan savolingizga keladigan bo'lsak, deylik, bitta fuqaroda minglab yoki 2000lab qo'ylar, ichkilar bo'lishi mumkin. Bunday holatlarda ularni guruh-guruh bo'lib rasmiylashtirishga ruxsat beriladi. Ya'ni qanday? Unga pasporti bo'ladi va pasportda har biriga identifikatsiya raqami alohida yozilgan bo'ladi. Pasport bitta bo'ladi, lekin identifikatsiya raqami takrorlanmas, har bir boshga nisbatan alohida bo'ladi. U deylik, yirik mollar bo'lsa, otmi, tuya bo'lsa, ularga alohida pasport, alohida identifikatsiya raqami bo'ladi. Faqat guruh bo'lib rasmiylashtirishga ham ruxsat beriladi. Yuqorida aytib o'tdim, pasporti bitta, lekin identifikatsiya raqami hech qaysiniki takrorlanmas bo'ladi. Pasportni olish uchun jonivorlarni veterinariya bo'limlariga olib borish kerakmi va buning tartibi umuman qanday? Tartibi yangi tug'ilgan hayvon bo'yicha biz egasi tug'ilgandan so'ng belgilangan muddatlar bor. Ya'ni qo'y ichkilarini qanchada yoki tuyalarni yoki otlarni qanchada, uni nimasiga qarab muddat belgilangan. Bir oylik muddat bor, 14 kunlik muddat bor yoki 3 oylik muddat bor. Uni yashash davri, ya'ni tug'ildimi, masalan, butaloq tug'ildimi, u qancha vaqtda yashaydi yoki hayot bilan kurashishi, ya'ni ma'lum bir oy, 10 kundan keyin u halok bo'lishi mumkin. Shu nuqtai nazardan bu muddatlar belgilangan. Demak, tug'ildimi, egasi o'z doim yashab turgan joydagi veterinariya va chorvachilikni rivojlantirish bo'limlariga murojaat qiladi. Haqiqatan unda, masalan, qo'zichoq tug'ilganligi yoki otni bolasi tug'ilganligi bo'yicha xabardor qiladi va 3 kun ichida veterinariya xizmati kelib, o'zi uy joyiga borgan holatda unga tegishli identifikatsiya raqamini, demak, tamg'ami u yoki boshqa berkami uni taqadi va shundan keyin unga tegishli pasportni rasmiylashtirib beradi. Demak, o'zi boradi. Agar xohlasa, mana shahar joylarida ko'proq it mushuklar bor. Egasini xohishiga ko'ra it mushuklarni kichik bo'lganligi uchun o'zi istasa veterinariyaga olib borishi mumkin. Lekin u ham majburiy emas. Agar xohlasa, o'zi ularga ariza bilan murojaat qiladi, veterinariya xizmatini o'zi uyiga kelib o'tkazadi. Endi kichik jonivor it va mushukni olib borish ham mumkin. Endi to'lov masalasiga to'xtaladigan bo'lsak, identifikatsiya uchun qancha to'lov to'lanadi va yana bir vaziyat, hozir halok bo'lgan haqida gapirdingiz va yana ikkita vaziyat bor. Jonivorlarni hadya qilish mumkin va ularni sotish ham mumkin. Bunday vaziyatda qanday qaror qabul qilinadi? Demak, savolingizda oxiridan boshlab javob beradigan bo'lsam, sotish va hadya qilishda qanday bo'ladi? Identifikatsiya qilingandan so'ng, o'zi aslida sotish uchun ham identifikatsiya qilingan bo'lish kerak bo'ladi. Birinchi sharti, identifikatsiya qilingan pasporti bor hayvonni deylik kimgadir hadya qilmoqchiman yoki sotmoqchi bo'lsam men, demak, sotganimdan keyin sotib olgan egasi, yangi egasi o'zi yashab turgan joydagi qaysi viloyat bo'ladi, qaysi tuman bo'ladi, shu hududdagi veterinariya xizmati organiga murojaat qiladi va ular kelib
tegishli yangitdan qiladi. Yo'q, yangitdan emas. U pasport yangilanmaydi. O'sha pasport eski pasport qoladi. Faqatgina tegishli unga yozuv kiritiladi. Shu hududdan shu hududga kelgan va yagona mun elektron bazasi yuritiladi. Identifikatsiya nima maqsadda? Barcha o'sha hayvonlarni bir xil bazaga keltirish, ya'ni ularni sonini aniqlash yoki boshqa emlanganlik holati yuqorida aytib o'tdim. Xuddi shu bazasiga ham o'zgartirish kiritiladi. Yangi egasi haqidagi ma'lumot kiritiladi. To'lov masalasida keladigan bo'lsak, to'lov masalasi o'sha yirikligiga qarab yani şu otlar, tuyalar için 4460 so'm, qo'ylar için 3300 so'm, 2230 so'm, it va mushuklar için to'lovlar belgilangan. Bu to'lovlar ham nima uchun? O'sha yuqorida aytdik, veterinariya xizmati uchun. Faqatgina pasport. Bir martalik to'lov. Shu xuddi shunday. Pasport uchun emas, veterinariya xizmati. Deylik, biz veterinarni chaqirib kelamiz, o'sha qo'ylar tog'da bo'lsa, tog'ga boradi yoki uyiga keladi. Qancha xarajat, masofa, yo'l bosib kelar. Xuddi shu maqsadda veterinariya xizmati ko'rsatganligi uchun pasport uchun hech qanday to'lov olinmaydi. Qayta ro'yxatga olishda ham to'lov mavjud emas. Yo'qotib qo'ysa deylik, holat guvohnomasini, pasportini yo'qotib qo'ysa ham dublikat berishda ham hattoki undan pul talab qilinmaydi, pul olinmaydi. Boshqa bir marta to'lov. Suhbatingiz uchun rahmat. Rahmat. Salomat. Rahmat. Salomat bo'ling.